assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar biz sayyor darsimizning o'tgan sonida turkistonda jadid taraqqiyparvarlik matbuotining paydo bo'lishi va bu matbuotning asosiy gazeta va jurnallari haqida ulardagi o'sha olib chiqqan maqolalar bilan ishtirok etgan yoki gazetalarning muharrirlari haqida suhbat qilgan edik bugungi darsimiz ham o'sha darsimizni da davomi bo'ladi turon kutubxonasiga xush kelibsizlar endi bugungi darsimizni da nomini aytadigan bo'lsak turkistonda aytilgandan keyin tabiiyki buxoro bor edi o'sha paytda buxoro amirligi deyiladida xiva xonligi bor edi deyiladi bugungi darsimizda o'sha ya'ni bugungi o'zbekistonimizni bir qismi bo'lgan e, buxoroda e, matbuot bo'lganmi e, jadid parvarlik harakati bo'lganmi xivada e, e, jadidchilik harakati bo'lganmi uni vakillari kimlar matbuoti bo'lganmi shu e, mavzuda e, demak siz bilan suhbat qilamiz e, avvalo buxoro haqida to'xtalsak e, sizga ma'lumki bir ming sakkiz yuz oltmish sakkizinchi yildan boshlab xuddi shu uh, uh, buxoro amirligi ham uh, chor imperiyasining uh, nimasiga uh, yarim mustamlakasiga aylanib qolgand ya'ni janglarda mag'lubiyatga uchrab demak endi o'zining erkining o'zining davlatchiligining uh, asosiy huquqlaridan mahrum etilgandi endi chor mustamlakasini yarim chor imperiyasining yarim mustamlakasi degani bu o'zining tashqi siyosat hmm, masalasida demak nimasini huquqlaridan ayrilib mosuvo bo'lgan edi amir muzaffar davrida bu voqea bo'lgan bo'lsa keyin o'sha amir abdulahadning davrida ayniqsa amir olimxonning davriga kelib buxoro nihoyatda katta muammolar murakkabliklarning girdobiga tushgan edi xuddi turkistonda bo'lgan kabi buxoroda ham turli xil bidatlar turli xil demak ham aholi chor imperiyasining bir nimasi zulmini ham ayni paytda mahalliy o'sha bir zulmning ostida qolib ketayotgan edi bu esa tabiiyki yoshlarni nima qoldirmadi befarq qoldirmagan qolaversa yaqin atrofda bo'layotgan afg'onistonda eronda turkiyada qolaversa rossiya imperiyasining ichida kechayotgan jarayonlar har xil ko'rinishlarda buxoro xalqiga ham buxoro yoshlariga ham o'z ta'sirini o'tkazar edi ayniqsa aytdikki bir ming to'qqiz yuz beshinchi yildagi o'sha o'n yettinchi oktyabr manifestidan so'ng buxoro hududida ham taraqqiyparvarlik e, g'oyalari e, ancha e, ilgarilab qoladi undan oldin jaddid maktablari tashkil etila boshlagan edi 1909 yilga kelib esa 909 912 yillarda ilg'or yoshlarning bir guruhi o'sha tashkilotlar tarbiya atfol degan yosh buxoroliklarning o'sha buxoro jadidlarining bir güruhu, e, e, imdodiya madad tashkiloti bor edi va o'sha tashkilotning puliga turkiyada o'qiydi uh, turkiyadan ko'plab o'sha uh, uh, taraqqiyparvarlik g'oyalarini o'zida aks ettirgan uh, bir uh, kitoblarni uh, yoki bo'lmasa gazetalarni olib kelishadi natijada jadid uh, maktablari soni buxoro hududida oshib boradi nafaqat buxoro shahrida qarshida kerkida demak chorjo'yda Iı, katta katta shaharlarda ham demak jadidchilik harakati borar, borar edi bu kimlar edi bu o'sha eng yirik vakili siz bilasiz abdurauf fitrat abdurauf fitrat turkiyada talabalik yillaridayoq bu yerda endi madrasani bitirib ketgan iqtidorli yigit sifatida turkiyaga borgan turkiyada o'qish jarayonida bir nechta kitoblari chop etilib hatto hindistongacha turkiyani o'zida va buxoroga vatanga o'sha turkiyada chop etilgan kitoblari yetib keldi natijada de, xalq demak o'zining e, va dunyo bilan buxoroning taraqqiyotini nima qilishga e, solishtirishga imkoniyat paydo bo'ladi qolaversa o'sha hubbul matnida aytdik hindistonda chiqqan o'sha e, sirojul axborni nimada afg'onistondan kelishi yoki misrda fors tilida shunaqa bir gazetalar bor ediki bu chehranomo deydi parvarish deydi bu gazetalar ham buxoro zaminiga kirib kelayotgan edi bir ming sakkiz yuz sakson uchinchi yilda boshlab chop etilgan ismoil g'aspiralining tarjimon gazetasi keng bir adatda tarqalar edi ulardagi xabarlardan demak ulgu olgan mahalliy yoshlar yoki bo'lmasa buxoro xalqi endi dunyo taraqqiyotiga intila boshladi qolaversa turli davlatlardan o'sha paytlarda talabalar kelardi natijada bir ijtimoiy to'lqinni vujudga keltirdi bu harakat va buxoroda ham nima bo'ldi yosh buxoroliklar harakatining endi matbuotga ehtiyoji osha boshladi aslida bu fikrni 1893 ming sakkiz yuz to'qson uchinchi yilda buxoro amirining mehmoni bo'lgan buxoroda bir necha kun bo'lib o'sha amir suhbatda bo'lgan ismoil g'asprali ilgari surgan edi buxoro xalqini uyg'otish uchun buxoro xalqini o'sha o'zligini anglashni bir nima qilish rag'batlantirish uchun sizga bir matbuot bo'lishi kerak ular o'zlarining muammolarini o'sha minbardan foydalanib bir birlari bilan maslahatlashsin bir birlarini demak e, ma'lum bir g'oyalarni e, o'rtaga tashlasin albatta bu sizni mamlakatingizdagi ham yoshlarning maqsadini birlashtiradi ham mamlakatingizga bir e, yangi bir g'oyalarni yangi bir ha harakatni vujudga e, keltiradi degan edi lekin ismoil g'asbiralibeyning maktab ochish taklifini amir abdulahad qabul qildi o'zining otasining nomiga muzaffariya degan jadid maktabiga ruxsat berdi bundan tashqari bir nechta işte no'g'ay maktablari bor matbuot haqidagi fikrini rad etadi chor imperiyasining buxorodagi vakilining qarshiligi bilanmi har qalay matbuot ochilgan emas bir ming to'qqiz yuz beshinchi sakkizinchi yillardagi erondagi inqilob turkiyadagi yosh turklar inqilobi rossiyaning o'zidagi inqiloblar esa buxorodagi o'sha farvarlik fikrlarining yanada yoyilishiga sabab bo'ldi natijada birinchi buxorodagi matbuot paydo bo'lishiga sabab bo'ldi bu o'sha omillarning hammasi buxorodagi o'sha ilk jadid gazetasi bu 1912 yilning o'n birinchi martidan boshlab fors tojik tilida chiqa e, boshlagan buxoroi sharif gazetasidir gazeta e, noshiri levin uning muharrirlari o'sha e, paytda ikki kishi bo'lgan bu birinchisi mirhaydar mirbadalov bo'lsa ikkinchisi yusuf jalolzoda edi gazeta deyarli har kuni chiqar edi bu gazeta e, buxoro xalqini buxoroning o'zidagi e, asosiy muammolar bilan tanishtirdi ya'ni o'sha uh, juda ko'plab bid'at xurofotlar mamlakatning taraqqiyotiga zid bo'lib qolgan edi ya'ni xuddi uh, hozirgi bilan qiyoslashimiz uh, mumkin bo'lgan ba'zi narsalar ham bor bularni ichida masalan o'sha uh, buxorodagi to'ylarning o'ta ser uh, nima xarajatligi to'yda shunaqa bir an'analar bor ekanki shu gazeta matbuot mat, sahifalaridan e, ko'rishingiz mumkin bu kambag'alroq odamni ancha qiynab qo'yardi yoki bo'lmasa azalardagi turli xil ortiqchahali e, narsa tarqatish yoki bo'lmasa bu narsalar deydi e, qashshoqlarni yanada qashshoq qiladi e, demak bu e, faqat e, bir jamiyatni inqirozga yetaklaydi deydi bundan tashqari o'sha e, bidat xurofatlardan tashqari buxorodagi ilmsizlikning buxoro tuprog'ida masalan meditsinaning juda pastligi yuqumli kasalliklarning nihoyatda ko'p ekanligi yoki bo'lmasa o'sha e, milliy his milliy bir e, g'urur masalasi ham ilgari suriladi biz kecha qanday mamlakat edik biz kimlarning avlodi edik ha endi xorijdao borib ta'lim olib kelish kechagi buxoro madrasalarining e, obro'si bilan bugungi buxoro ya'ni bugungi buxoro talabasi demak e, e, o'n beshinchi asr yoki o'n birinchi asrdagi nima dars talabi doirasida da edi deydi ya'ni e, bugungi zamonaviy dunyoda odamlar osmonda endi yani aeroplanlar paydo bo'lgandida samolyotlar biza bo'lsa hali ham eshak e, arava bilan yuribmiz yoki bo'lmasa dunyoda traktorlar yoki bo'lmasa juda katta dvigatellar orqali bir zavodlar paydo bo'lyapti biza ham o'n birinchi asrdagi nimaga muhtojmiz o'sha nima deydi tegirmonlarga yoki bo'lmasa ot bilan qo'sh tortib dehqonchilik qilyapmiz demak bizani dunyoni orqasida qolayotganimiz o'sha mustamlaka zulmi bo'lib qolayotganimizga nima sabab deydi birinchidan ilmsizligimiz ikkinchidan yevropa texnik madaniyatini buxoroga joriy qilmagunimizgacha demak buxoroni avvalgi mavqeini tiklab bo'lmaydi degan bir masalalarni ko'taradi shundan keyin turkiyadan tashqari bilamizki hatto shvetsariyagacha buxoro savdogorlarining parijda agar ko'zlaring tushgan bo'lsa shunaqa suratlari bor qorako'llari bilasiz buxoroni qorako'llari londongacha juda yuqori baholangan lekin o'sha qorako'lchilikni ham demak biz nima olib chiqardik xomashyo olib chiqardik xomashyo har doim nima bo'ladi tayyor mahsulotga nisbatan bir necha barobar arzon bo'ladi demak biz ko'p mehnat qilib kam daromad ko'ryapmiz agar biz dunyodagi o'sha tajribalarni o'sha ilmlarni o'sha fan texnikani o'zimizni mamlakatimizga joriy qiladigan bo'lsak nima bo'ladi buxoro taraqqiy etadi mana bu gazetaning asosiy maqsadi shu edi shu yo'lda bolalar tinimsiz o'qir edi haqiqatdan ham yosh buxoroliklarning orasidan keyinchalik biz sizlar tarixda bilasizlarmi o'sha e, bir ming to'qqiz yuz to'qqizinchi o'n uchinchi yillardagi jadid maktablarida tahsil olgan bolalar keyinchalik germaniyada tahsil oldi germaniyaning e, berlindagi eng e, kuchli e, universitetlarning fakultetlarning talabalari bo'ldi o'sha e, berlin meditsina institutini bitirgan masalan e, bahoiddin aminlarni oling bular demak ularni orzusi ma'lum muddatda amalga oshdi haqiqatdan ham jadid maktablari o'zining samarasini berdi o'sha ilm olgan o'quvchilar orzusidagi yevropani borib ko'rdi nafaqat ko'rdi balki katta universitetlarda tahsil olib katta olimlar darajasiga erishdi endi bugun qarasakda kara demak matbuot mana shu matbuotning nimasi bo'ldi samarasi bo'ldi matbuot jadid maktablarini tashviq qilib berdiku targ'ib qilib berdiku to'g'rimi endi bilamiz fors tilida dedik e'tibor bergan bo'lsalaring ikkinchi bir gazeta oradan e, hech qancha o'tmasdan o'sha buxoro sharifga ilova tarzida e, turon degan gazeta chiqarilgan turon gazetasi e, demak o'n birinchi iyulda birinchi soni chop e, etilgan e, turonning e, tili o'zbek tilida edi buxoro amirligining garchi markaziy shaharlarda poytaxtda o'sha e, asosiy madrasalar tili fors tili bo'lgani uchun e, bir yuqori doiralar fors tilini yaxshi biladigan bo'lsa aholisining asosiy qismi o'zbeklar edi o'sha o'zbeklar uchun endi turon degan e, gazeta chop e, etildi bu gazeta ham E, ellik sondan ortiq e, davom etishga muvaffaq bo'ldi o'n uchinchi yilning uchinchi yanvarigacha chop e, etilgan lekin o'sha ellik sonni ichida ham bu e, buxoro hududidagi ko'plab e, xalq uchun oddiy aholi uchun e, demak taraqqiyparvarlik g'oyalarini yetarli miqdorda targ'ib eta oldi deyishimiz mumkin bu matbuotlar bugungi kunda o'sha o'tgan asrdagi buxoro xalqining hayotini buxoro xalqida kechgan tarixiy jarayonlarni ijtimoiy bir o'zgarishlarni e, bir manba sifatida bizga nima xizmat qiladi deyishimiz mumkin endi e, tarix shundayki e, amir bilan o'sha e, amir boshqaruvi bilan e, yoshlar kelisha olmadi nima uchunki amr va uning amaldorlari o'rta asr usulida taxt otadan bolaga o'tadi boshqaruvda bek juda katta huquqqa ega bekni hech kim kim nima qilmaydi saylamaydi natijada davlat amaldorlarining aksar qismiga davlat tomonidan oylik berilmaydi ular aholidan to'g'ridan to'g'ri soliq yig'ib oladi soliqlar miqdori nihoyatda katta soliqlar ham o'rta asrlar tarzida demak bu o'sha e, manfaatdor bo'lgan guruhlar ya'ni o'sha amaldorlar va hokimiyat tepasida turgan e, insonlar e, demak e, buxorodagi yangi o'zgarishlardan manfaatdor emas edi natijada yosh buxoroliklar bilan yosh buxoroliklar bilan o'sha amir e, o'rtasida ziddiyat paydo bo'lgan bu, bu ziddiyatda yosh buxoroliklarning vakillari e, katta qismi albatta buxoroda o'zgarishlar bo'lishiga ishongan va o'zlari ham shuning tarafdori bo'lgan masalan munzimga o'xshagan insonlar yosh katta insonlar lekin yoshlar ayniqsa o'sha e, Fayzulloh xo'jayev fitratga o'xshagan yoshroq qismi e, amirni ag'darib tashlash mamlakatda o'sha e, dunyoning o'sha paytda e, asosiy boshqaruv usuli bo'lgan hozirgacha aytamiz mamlakatda demokratiya bo'lishi kerak yoki bo'lmasa demokratik boshqaruvga to'liq amal qilinishi kerak ya'ni o'sha amaldorlar saylanishi kerak to'g'rimi ma'lum bir demokratik erkinliklar ya'ni amir e, ba'zi holatlarda yosh buxoroliklarning huquqlarini e, cheklagan ba'zida maktablarni yopishga qushbegini farmoni chiqib qolgan bular e, tabiiyki aholini o'rtasida ziddiyatni keltirib chiqardi va o'n yettinchi yil oktyabr voqealaridan keyin ya'ni balsheviklarning hokimiyatga kelishi bilan bolsheviklarning hokimiyatga kelishi bilan turkistondagi jarayonlarni bilasiz bular bevosita buxoroga ham ta'sir qilgan 1918 ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilning yigirma beshinchi martida e, qiziltepa bitimi degan bir e, tarixda bitim bor ya'ni o'sha o'n sakkizinchi yilning birinchi martida go'yoki yosh buxoroliklarning e, taklifi bilan deydi e, aslida endi bu yosh buxoroliklarning taklifi ham bu yerda bordi bu ziddiyat bordida sababi e, ko'proq esa bolsheviklar o'sha buxoroga ko'z olaytirishi natijasida ular kogonda buxoroga bir jang bo'ladi o'rtada jangda ko'p odam halok bo'ladi va amir buni uchun senlar chaqirdilaring deb yosh buxoroliklardan qattiq norozi bo'ladi butunlay maktablarni yopib tashlaydi minglab yosh buxoroliklarning vakillarini ya'ni buxoroning farzandlarini buxoroning taraqqiyotini istagan ilmli ziyoli o'sha jadid şey g'oyalariga sodiq bo'lgan farzandlarini amirning farmoni bilan o'ldiriladi buxoro hududidan quvib chiqiladi ya'ni sizlar xoyinsizlar sizlar bizni vatanimizda demak dushmanni olib keldilaring bolsheviklarni olib keldilaring chunki buxoro amirini himoya qilib xalq chiqdi o'rtada qon to'kildiku mana shu jarayonda katta guruh yosh buxoroliklarning bir qismi samarqandga bir qismi toshkentga keladi va toshkentga kelgan e, yosh buxoroliklar endi e, bu e, amirdan o'ch olishga harakat qiladi endi bu shu maqsadda e, o'rtada bolsheviklar bilan nima bo'ldi e, yana hamkorlikni davom ettirishiga e, sabab bo'ldi 1919 yilga kelib o'sha e, bolsheviklarning qo'llab quvvatlashi bilan yosh buxoroliklarning toshkentda e, tong degan E, jurnali chop etila boshlaydi tong fitratning o'sha e, miya o'zgarmaguncha boshqa o'zgarishlar negiz tutmas uni shiori shunaqa edi miya o'zgarmaguncha ya'ni e, albatta e, inson o'zi o'zgarmaguncha uz jamiyatni o'zgartirolmaydi deydiyu ya'ni insonlarning oldin ongida o'zgarish sodir qilish kerak tongning uchinchi sonidan boshlab E, bu e, gazeta e, nomi o'zgartiriladi e, va qutulish degan gazetaga aylantirildi qutulish e, demak e, e, bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilning o'n uchinchi avgustigacha chop etib borilgan va bu yerda asosan e, garchi tashqaridan qaraganda amir bilan yosh buxoroliklarning ziddiyati aks etgan bo'lsa ham asosiy e, materiallarda lekin o'sha buxoro jamiyatining e, qanchalik o'sha e, eski boshqaruvning e, yaroqsizligi haqida buxoroda demak o'zgarishlarning qanchalik zarurligi haqida buxoroni e, demak yemirayotgan narsa aslida o'sha e, e, buxoro xalqining yoki buxoro tuprog'ining qashshoqligida emas aksincha buxoroda juda katta boyliklar bor juda bir iqtidorli mehnatkash xalq bor buxoroda boshqaruv nohaq buxoroda demak e, amir amaldorlari taraqqiyotga to'g'onoq bo'lyapti o'sha qora guruhchi dedi, endi o'sha ziyolilarning mutaassib qismi demak e, bizlarga qarshi chiqyapti yosh buxoroliklar o'rtasida shunaqa ziddiyat ham bo'lganda hatto o'sha buxoroda shunaqa gap bo'lgandiki jadidchilik harakati kuchayib ketgan paytda kimda kim, kim bolasini jadid E, maktabiga bersa uning demak e, mulkini tolon toroj qilib olish mumkin degan darajada qilib jadid o'qituvchilarni bir toshbo'ron qilish darajasigacha borgan edi hattoki jadidlarni bir e, behbudiyning e, dramasidan kelib chiqib padarkushlar deb ustidan kuladigan bir e, e, holatlar ham bo'lgan tarixda endi shu narsa buxoroda ham aks etgan edi e, mana bu e, matbuotda esa yosh buxoroliklar o'sha e, buxoro jamiyatidagi mana shunaqa eskicha fikrlaydigan kimsalar va amirning boshqaruv tizimini buxoro taraqqiyoti uchun e, nima deb hisoblaydi e, bu nomaqbul hisoblaydi va natijada bolsheviklar bundan foydalangan holatda bilasizlar bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilda e, buxoro zaminiga bordi va avgustda oxirida e, buxoro zaminini buxoroni o'qdan e, demak e, samolyotdan to'pga tutib buxoro shahrini vayron qilib tashladi qaysidir ma'noda e, buxoro xalq sho'ro e, jumhuriyati degan bir yangi davlat paydo bo'ldi garchi unga fayzulla xo'jayevlar garchi unga asosiy yosh buxoroliklar vakillari e, kirib ma'lum bir muddat e, faoliyat ko'rsatganiga qaramay e, bularni tezlik bilan xuddi turkistonda bo'lgani kabi buxoroda ham sho'rolar o'z hokimiyatini mustahkamlash jarayonida sho'rolarning o'sha hokimiyati e, nima deydi e, yosh buxoroliklarni e, demak amirini quvlab chiqib o'zini muammosini hal etib olgandan keyin birinchi dushmani yana jadidlar e, bo'ldi zudlik bilan buxoroda o'sha yosh buxoroliklar partiyasini tugatadi va uni o'rniga e, buxoro kompartiyasi degan kommunistik bir partiya deb ularni hukumatni o'tkazadi va o'sha e, qisqa muddatda jaddidchilik g'oyalari buxoro e, tuprog'ida ham e, demak e, taqibga uchray boshlaydi va bu esa e, bizga ma'lumki e, bir mustamlaka ko'rinish boshqa mustamlaka ko'rinishga aylandi ya'ni oldin chor imperiyasining tarafdorlarining o'sha qarshiligiga uchragan bo'lsa taraqqiyparvarlik harakati turkistonning kelajagi uchun intilgan taraqqiyparvar yoshlarning bir orzulari endi bolsheviklar tomonidan butunlay chilparchin qilindi endi umuman matbuot haqidagi e, darslarimizga bir e, umumiy xulosa qiladigan bo'lsak shu e, narsani aytish kerak e, abdulla avloniy turkiston matbuoti tarixi haqida gapirib bir ming to'qqiz yuz beshinchi yildan boya matbuot milliy matbuot paydo bo'lgan sanani aytgandik bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilgacha davomida yigirma ikki nomda gazeta va sakkiz nomda jurnalni sanab o'tadi demak aytganimizdek anchagina ekan ularning soni bir ming to'qqiz yuz yigirma yettinchi yilda chop etilgan ziyo saidning o'sha uh, turkiston matbuoti tarixiga materiallar degan bir risolasi bor unda esa o'sha şey, bir yilgacha turkistonda 45 nomdagi gazeta va 36 nomdagi jurnalning e, nomlari ularning o'sha ular, e, ular haqida qisqacha ma'lumotlar e, keltirilgan bu nima degani umuman e, turkistonda jadid e, matbuotini nomi xilma e, xil va ularning umumiy maqsadi esa aksarining maqsadi demak ularga kam qisqa qisqa muddat qo'ygan aytdikki chor doimiy kuzatuvda bo'lgan sal aybi bilan yopib yuborilaverilgan lekin ularning g'oyasi mushtarak g'oyasi bir biriga yaqin endi aytishimiz mumkin uchga bo'lib o'rganishimiz mumkin jadid matbuotini turkistondagi jadid matbuotini biz 3 bosqichga bo'lamiz masalan 1 bosqich 1906 yildan 1913 yilgacha deylik ya'ni bu 1 bosqich ilk bosqich bu davrda dastlab ko'sha Taraqqi, xurshid osiyo shuhrat kabi gazetalar keyinchalik bu gazetalarning asosiy maqsadi turkistonda E, ma'rif islohotlarini amalga oshirish maktab va madrasa islohotlari turkistonni e, demakga ilm fanni nima qilish keng targ'ib qilish turkiston yoshlarini ilmli savodli bo'lishga o'rgatish bu yo'lda o'sha matbuotdan bu yo'lda o'sha teatrdan foydalanishga e, bir e, targ'ibot kuchli bo'lgan xorijda o'qitish yoshlarni e, haqida ko'p gap borgan ikkinchi bosqichni biz bir ming to'qqiz yuz o'n beshinchi o'n yettinchi yillar deb olsak ya'ni bu yuqori bosqich bo'lib demak bu davrda nima paydo bo'ldi endi jadid matbuotida jurnallar paydo bo'ldi jadid matbuoti endi nafaqat o'sha e, ma, e, marif masalasini ya'ni maktablar masalasini balki bir siyosiy g'oyalarni ham o'rtaga tashlay boshlaydi ya'ni turkistonga muxtoriyat berish istiqlolni orzu qilish erkinlikni so'rash bu yo'lda tayyorgarlik ko'rish bu yerga aholini tayyorlash chunki bu narsalar oldin jamiyatda bo'ladigan o'zgarishlarb fitrat aytgandek ongda bo'lishi kerakku mana shunaqa orzular kuchayib boradi uchinchi bosqichimiz bir ming to'qqiz yuz o'n yilning fevral inqilobidan 1917 ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yil oktyabr inqilobigacha davr buni kulminatsiyasi yuqori nuqtasi deyishimiz mumkin bu davrda o'nlab nomda gazeta va jurnallar chop etilgan kengash shuroi islom el bayrog'i o'sha ulug' turkistonni aytishimiz mumkin bu davrdagi eng faol jadid matbuot hurriyat bu yurt bor qo'qonda nashr qilingan bu gazeta va jurnallarda endi turkistonni demak E, siyosiy partiyalarni vujudga keltirish turkistonni haqiqiy bir muxtoriyatga haqiqiy bir e, istiqlol sari yetaklashga e, harakat qiladilar hattoki ular birinchi turkistondagi siyosiy partiya ya'ni o'sha e, e, turk adam markaziyat firqasi deyiladi bu e, demak turkiston muxtoriyat sari yetaklaydi endi e, darsimizni boshida aytdik e, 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 xorazmda xorazmdagi o'zgarishlar albatta xorazm alohida xonlik edi bilasizlar oldin muhammad rahimxon feruz 1910 yildan boshlab asfandiyorxon bu xonlikning rahbarlik xonlik qilgan boshchilik qilgan keyinchalik 2 yil davomida asfandiyordan asfandiyorxondan keyin said abdullaxon boshqargan endi yosh xivaliklar harakati ham xuddi shunaqa ko'p vaqtni ko'p yoshlarni masalan hatto fransiyanigacha o'qishga jo'natgan aksar qismi masalan bekjon rahmonlar turkiyada o'qigan bu yerda yirik vakillar sifatida o'sha biz polvon niyoz hoji yusupovni aytishimiz mumkin o'sha salimxon oxunning o'g'li bobo oxunni aytishimiz mumkin yosh xivaliklarni yetakchilari sifatida demak ko'plab e, yosh xivaliklar bor ediki ular ham xivadagi o'sha o'rta e, asrcha taraqqiyotdan norozi bo'lganlar ular ham jamiyatga e, o'sha yevropa ilm fanini yevropa fan texnikasi yutuqlarini yevropa e, boshqaruv usullarini e, yoyishga harakat qilgan bu borada xon va uning amaldorlari bilan tinimsiz ziddiyatlar bo'lgan o'rtada turli xil to'qnashuvlar ham sodir bo'lgan va bundan keyin o'sha xiva uzoq davom etgan xiva xonligi ham bolsheviklar tomonidan bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilning o'sha fevralda yo'q qilinib o'rniga xorazm xalq sho'ro jumhuriyati vujudga kelgan lekin bir ming to'qqiz yuz yigirma birinchi yilning oltinchi martidayoq birinchi bo'lib yosh xivaliklar partiyasi vakillari hokimiyatdan chetlashtirilgan yosh xivaliklar ya'ni xivalik taraqqiyparvar jadidlar endi bolsheviklarga kerak emas edi endi de, xorazmda e, demak o'zlarining e, o'sha kommunistik qarashga ega bo'lgan e, bir sovetcha bir e, mamlakatni tuzishga harakat qilganlar jadid matbuotida qaysi yozuv ishlatilgan tabiiyki jadid matbuoti umuman 1928 yilgacha barcha gazeta jurnal kitoblar hammasi arab alifbosida foydalanilgan faqat endi jadid matbuotida ikki xil arab alifbosining shakli bor birinchisi bosma o'sha tipografiya usulida gazetni yozuvi bo'lgan ikkinchisi tosh bosma, ya'ni litografiya usulida litografiya usulida ham ayrim jadid matbuoti jurnallarini biz ko'ramiz demak e, agar siz o'qimoqchi bo'lsangiz xullas arab alifbosini mukammal bilishingizni e, talab qiladi endi orada yuz yil o'tib ketdi albatta ayrim e, bugungi foydalaniladigan so'zlar foydalanilmagan bilasizlar e, demak ko'proq arab va fors tilidagi so'zlardan e, bilishingizni ham talab qiladi bu demak yuz yil oldinkuku bu narsalar e, lekin bizda unchalik ham o'qish qiyin emas ko'p farq qilmagan bizda jadidlarning orasida diniy ulamolar bo'lganmi albatta biz boshidan aytib o'tiribmiz munavvar qori <muchos> munavvar qori mudarris bo'lgan qori demak hofizi qur'on bo'lgan buxoroda mirarab madrasasida o'qigan o'z zamonasi uchun nihoyatda yirik bir diniy E, ulamo edi behbudiy mufti bo'lgan mahmudxo'ja behbudiy u kishi ham buxoro madrasalarida o'qigan o'z zamonasining e, qozisi bo'lgan ulkan ulamo edi yoki yosh buxoroliklar mana bugungi mavzumizda yosh buxoroliklarning e, orasida eng ko'p qo'llab quvvatlagan jadid g'oyalarini yoki bo'lsa ularning bir ishonchli e, insoni bo'lgan buxoroning juda katta ulamosi domullo ikromiddin o'roq edi bu kishi shaxsan amirning demak tomonidan nazariga tushgan amirga juda yaqin yə, bo'lgan qozi kolom bo'lgan qozi bo'lgan ma'lum bir hududlarning qozisi bo'lgan yirik ulamo juda ko'plab asarlari bor lekin shu inson ham buxoro tuprog'ida jadidchilik g'oyalarini qo'llab quvvatlagan xorazmni gaplashdik xorazmda Bobo bobooxun salimov dedim bobo oxun salimov bu kishi bobooxun qozi kolon edi mamlakatning eng yirik diniy rutbasidagi inson edi u kishining otasi salim oxun bo'lsa xonning ya'ni muhammad rahimxon feruzning ham eng ishonchli qozi koloni ayni paytda piri bo'lgan juda katta eshon demak ko'ryapmizki jadidlarni qo'llab quvvatlaganlarning orasida yirik ulamolar ham bor edi ko'pchilik edi faqat endi darsimiz davomida sizda bu savol tug'ilishiga sabab demak ayrim mutaassib ulamolar tomonidan tazyiqqa olingan yoki bo'lmasa jadid maktablariga qarshilikka uchragan degan so'zim uchun kelgan bo'lsa kerak to'g'ri sababi jadid parvarlari yevropa e, ilm fanini olib kirmoqchi edi yevropa usulida de, partalarda dars berardi globuslarni qo'yib dars o'tardi ya'ni zamonaviy darsni joriy qilardi bu esa o'sha e, eski maktablarda dars beradigan e, insonlarning nimasiga o'sha e, bozorini kaсат qilardi muammo shu yerda edi birinchidan ikkinchidan rus tuzem maktablarida o'qigan bolalarni orasida ichkilik yoki bo'lmasa so'kinib gapirish so'zida o'sha yevropa so'zlarini qo'shib axloqsizlik qilish diniga nisbatan qadriyatlariga nisbatan past nazar bilan harakat qilish beodobliklar ko'payib borayotgan edi bu ham haqli ravishda o'sha diniy ulamolarning noroziligiga sabab bo'lgan shuning uchun bu jihatlariga qattiq qarshilik bo'lgan ya'ni mutasib qism o'sha muhofazakor qism doim har qanday yangilikka e, qarshi bo'lgan lekin boyagi o'sha e, yaxshi niyat bilan yomon narsalarning yevropada ildiz otgan yomon narsalarni kirib kelishi ham tabiiy norozilikni tug'dirgan demak albatta e, ulamolar ham bor edi yaxshi niyatda ularni qo'llab quvvatlagan yomon tomonlariga esa keskin qarshilik ko'rsatgan deb javob berishimiz mumkin domla bizga qiziqda bugungi kunda jadid matbuoti qanchalik saqlanib qolgan albatta bu juda muhim savol e, ya'ni biz e, rosa ko'p e, gaplarni aytdik jadid maktab e, matbuoti haqida e, bugungi kunda qanchalik e, saqlanib qolganligi ham bir masala qanday ahvolda degani oradan yuz yil o'tyapti tabiiyki ular qog'ozda qog'oz bilasiz ko'p ishlatilishi natijasida nimasini yo'qotadi o'zini sifatini yo'qotadi yozuvlar arab yozuvi nuqtalar bilan e, nima e, farq qiladi nuqtalar o'chib ketib qolsa demak bir so'z boshqa ma'noni e, anglatib qolishi mumkin to'g'rimi e, vaqt bo'lsa kun sayin o'tayapti u eskirayapti demak nihoyatda biz uchun ahamiyatli bo'lgan bu manbalar oradan 100 yil o'tib albatta ahvoli unchalik yaxshi emas va bizga nihoyatda kam qismi saqlanib qolgan o'zi aytayapmiz, 50 son 19 son 7 son 15 son o'sha 15 sonlardan ba'zilaridan 5 ta, ba'zilaridan 3 ta, ba'zilaridan ham ko'pchiligidan juda e, kam miqdorda va juda yomon ahvolda saqlanib qolgan chunki orada o'shalarga nisbatan taqib tazyiq ularning ko'pchiligi yo'q qilgan yo'q qilingan va e'tiborsizlikning ortidan bugungi kunda nihoyatda nodir hisoblanadi va olimlarimiz tomonidan qidirib o'tkazilyapti o'sha dunyoning bir e, kutubxonalarida saqlanib qolgan bo'lsa yurtimizga keltirish masalasi juda muhim ikkinchidan Uh, bu o'rganish o'sha davrni yana ham yorqinroq his qilish uchun kerak uchinchidan demak biz uh, nimani bu uh, matbuot sahifalari e, bu matbuot namunalarini uh, qayerda ko'rishimiz mumkin o'sha kam saqlanib qolgan qismini ba'zi muzeylarda bor masalan qo'qon muzeyida samarqanddagi ayrim muzeylarda ba'zi uh, gazetalarning sonlari bor buxoroda masalan saqlanib qolgan kutubxonalarda uh, ayrim uh, namunalari endi aksar qismi esa alisher Navoiy nomidagi respublika milliy kutubxonamizning nodir nashrlar bo'limida mavjud va agar bugun ko'rmoqchi bo'lsangiz shuni bir ko'zim bilan ko'raman desangiz nodir nashrlar demak bo'limiga borasiz alisher navoiy milliy kutubxonasining va shu yerda siz ko'rishingiz mumkin sadoyi turkistonni Sadoiy farg'onani yoki taraqqiyni yoki oynani yoki samarqandni hurriyatni lekin albatta juda kam sonlarini va ancha abgor holatda shuning uchun bugun bizdan bu matbuotni yanada chuqur o'rganish talab qilinadi bu matbuotni demak elektron holatga ko'chirib avlodlarga saqlanib saqlab qolish talab qilinadi va bu davrni demak barcha jihatlari bilan o'rganib demak bir tariximizning bir katta ahamiyatga molik davrining namunalari sifatida bugun bu boyliklarimiz qadr va qiymatga ega shuning bilan shuning bilan darsimizni yakunlaymiz o'ylaymanki sizga milliy matbuotimiz tarixi haqidagi ma'lumotlarimiz sizni bilimlaringizni oshirishga xizmat qildi o'sha haqida demak siz ma'lum bir bilimlarga ega bo'ldingiz e'tiborlaringiz uchun rahmat keyingi darsda uchrashguncha xayr